Этбор берин, дунё миқёсида бир суткада 3 400 000 одамда коронавирус аниқланган. Сонги бир неча кун давомида юртимизда ҳам касалликни юқтириб олаётганлар сони кескин ортиб. Жумладан кеча 714 нафар юртдошимизда ушбу касаллик аниқланган. Бугун барча давлатлар коронавируска қарши чора йўлларини қидиришмоқда. Ўзбек олимлари ҳам ҳамёнбоблиги билан аҳолига фойда келтирувчи препаратни яратишди. Ахамиятлиси Ўзбекистон Республикаси Фанлар Академияси Биорганик Кимё Институты олимлари томонидан яратилган рутан препарати COVID-19 инфекциясы билан касалланган беморларни даволаш протоколига киритилди. Ҳамкасбимиз Наргиза Бобожонова мавзу юзасидан мутахассис билан суҳбатлашди. Aslida bu preparat koronavirusdan oldin dunyo yuzini ko'rgan, ya'ni virusga qarshi preparat sifatida 2015-yil yurtimiz olimlari tomonidan yaratilgan. Rutan preparati haqiqatda institutda ancha yillar davomida yaratilgan ilmiy yutug'i hisoblanadi. U avval boshida bu preparat shamollashga qarshi va hamda ichki organizmni immun sistemasini baquvvatlashtiruvchi dori sifatida registratsiya qilingan, avval farm komitetda bu dori sifatida mavjud edi. Lekin mana bu oxirgi yillarda pandemiya munosabati bilan bir qator jahondagi mavjud bo'lgan moddalar koronavirusga qarshi dori tayyorlash maqsadida turli sinov bosqichlardan o'tdi. Mana shu ma'noda bizga ham endi bir qator biologik faol moddalarimizni Xitoy olimlari tekshiruvga yuborganmiz. Va o'shaning natijasida birlamchi ko'rinishda rutan preparatini koronavirusga qarshi faolligi aniqlanib qolgan. Mana shundan keyin bu masalalar chuqurlashib ketdi va koronavirusga qarshi faolligi rutanni ikkinchi yondosh xususiyati va asosiysiga aylanib ketdi. Mana shu dori endi COVID-ga qarshi ham grippga qarshi dori sifatida hozirgi kunda qo'llanilyapti. Xo'sh, u aynan qanday sifatlar sabab koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarni davolash protokoliga kiritildi? O'zbekistonda yaratilgan birinchidan koronavirusga qarshi dorilar yo'q edi. Protokolga kirishiga sabab va endi protokolga kiritilishiga yana uni arzonligi, tannarxi masalan olaylik, uni davolanish kursiga yetarli bo'lgan 20 ta tabletkasi 90 ming bilan 100 ming atrofidagi narxda umuman beziyon, undan keyin bu Zangiotadagi birinchi yuqumli kasalliklar shifoxonasida chuqur klinik tadqiqotlardan o'tkazildi va yaxshi effektlarni berdi va koronavirusni davolashda yuqori spesifiklikka ega yaxshi xususiyatlarni beradi hamda yondosh zararli xususiyatlari yo'q. Bu o'simlik, toza o'simlik moddasi hisoblanadi. Va sintetik modda bo'lmaganligi tufayli uni zararli xususiyatlari yo'q. Mutaxassisning fikrlaridan kelib chiqsak, bu dori preparati juda foydali, bezarar va o'z o'rnida hamyonbop. Bu shubhasiz hamyurtlarimizga xush keladigan sifatlardan. Shunday ekan, uni dorixonalardan topish imkoni bormi va narx-navo qanday? Buni aniqlash maqsadida poytaxtimizdagi bir qator dorixonalarga kirib so'radik. Rutan bormi? O'zi sotganmisizlar? Eshitganmisizlar o'zi? Ishlamaganmiz. Rutan biz sotmaganmiz. Yo'q. Yo'q. Ну, buni internetda o'qiganman. Leonda yo'q ekan. Qachondir bo'lganmi? Yo'q, yaqin vaqtda sotganmiz. Rutan preparati bormi? Yo'q, bizda rutan yo'q. O'z eshitganmiz shunaqa dori haqida? Ha, eshitganman. Umuman shu paytgacha sotuvda bo'lganmi yo'qmi? Gazetada 2-3 yil oldin bo'lganda, hozir ekanchidan Dori preparatining ta'siri aniqlandi. Protokolga ham kiritildi, biroq hamon birorta dorixonalarda yo'q. Hatto bunday dori nomini eshitmagan farmatsevtlar ham bor. Bunga sabab nima? Bu dorini birinchi chiqarilganda 20 ming qutisi Sog'liqni saqlash vazirligiga beg'araz yordam, ya'ni hadiya sifatida taqdim qilingan. Agarda Sog'liqni saqlash vazirligi va hamda dori-darmon uyushmalari, aksionerlik jamiyatlari mana shu rutan preparatini tarqatish maqsadida va COVID boksini tarkibiga kiritish maqsadida buyurtma qiladigan bo'lsa, o'sha buyurtma asosida ishlab chiqarishni yetkazib berish, ishlab chiqarib yetkazib berish bu masalasi hal qilingan bugungi kunda. Bu narsani yetkazib berish mumkin. Kimga va nimaga bog'liq bu oddiy aholi uchun umuman qiziq emas. Asosiysi, shunchalik arzon va foydali ekan bu kabi preparatlar albatta dorixonalarda bo'lgani maqsadga muvofiq.